nikoh masalasida balog'at yoshiga yetgan qizlar bo'lsa ulardan o'zlaridan so'raladi asosan o'shalarning rozichiligi e'tibor o'shalar rozi bo'lsa bo'lsaa keyin otasi eng birinchi o'rinda otasi otasi bor bo'lsa bobolarini gapi emas ana shu bo'lmasa otasi bo'lmasa keyin bobosiga o'tadi ana shular ham rozichiligi bilan ularning rozichiligi uh, norozichiligi qachon e'tiborga olinadi qiz kufu bo'lmagan odamga tegib ketayogan bo'lsa yotegib yani olgan bo'lsa o'shanda noroziman desa ularni norozichiligi e'tiborga olinadi kufu degani tenglik degani masalan mana bir qiz saidzoda ekan to'ralardan ekan bizda to'ra deb qo'yamiz to'ralardan töre ekan qora yigitga tegib ketyapti ekan yoyinki yani bir qizni ota onasi ham musulmon ekan bitta endi o'zi musulmon bo'lgan yigitga ota onalari kofir o'zi musulmon bo'lgan yigitga ke, tegib ketyapti ekan u teng hisoblanmaydi u yigit mana u qizga teng hisoblanmaydi bitta o'zi musulmon bo'lsa ota onalari kofir bo'lsa manavu qizni ota onasi ham musulmon bo'lsa teng hisoblanmaydi o'shanga mana qiz tegib ketayotgan bo'lsa otasi yo'q man bunga bermayman yoki tegib olgan bo'lsa qoziga arz qilib man emasman bu nikohga ajratib bering <Gülüşmeler> desa o'shanda e'tiborga olinadi unaqangi ikkitasi rozi bo'lib bittasi man noroziman ananday bununday degan gap <Gülüşmeler> yo'q